Buni bir yil kutdik. Xo'p shopdan sariq juma. 100 dan ortiq mahsulotlarga 60% gacha chegirmalar bilan. Hozirroq qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. Mahsulotlar soni cheklangan. Shoshiling. Aql bovar qilmaydigan arzon narxlarda savdo hitlari. Yilning eng mashhur massajori Infinity 50% chegirma bilan atigi 169 ming so'mga. Turkiyada ishlab chiqarilgan siqish tizimi bilan turbo shvabrasi 30% chegirma bilan atigi 199 ming so'mga. Almashtiriladigan 3ta linzali zamonaviy Magnet Drive ko'zoynaklari atigi 169 ming so'mga. Kumush ionli Chillow yostig'i 50% chegirma bilan atigi 299 ming so'mga. Hali hech qachon bunday arzon narxlar bo'lmagan edi. Hozirroq qo'ng'iroq qiling. Taomlaringiz doim tagiga olib pishadimi? Undan keyin esa idishlarni yuvib tozalash juda ham qiyinmi? Eski tovangiz qirilganmi? Eskirib qirilgan kastryulka va tovalardan abadiy qutuling. Agar oshxonangizning haqiqatdan ham yuqori sifatli va chiroyli idish-tovoqlarda ehtiyoji bo'lsa, sizga 6tasi bittada Cooper Chef oshxona to'plamini taqdim etamiz. Dunyoda mashhur Cooper Chef brendining idish-tovoqlari endi to'liq to'plamda mavjud. Mijozlarimizning iltimoslariga binoan biz Keramitek kuyishga qarshi keramik qoplamali idish-tovoqlarning eksklyuziv to'plamini ishlab chiqardik. Bu idishlar bilan har qanday kundalik taomingiz bayramona taomga aylanadi. To'plamning tashqi tomoni maxsus qora rangda ishlangan. Cooper Chef kastryulka va tovalari ularda taom tayyorlangani sari qorayib, rangini o'zgartirib bormaydi yoki dog'-dog bo'lib qolmaydi. Sizga zarur bo'lgan barcha narsa bir to'plamda. Mukammal to'plam va ortiqcha hech narsa yo'q. 6tasi bittada Cooper Chefni buyurtma qilganingizda siz quyidagi afzalliklarga ega bo'lasiz. Chuqur tova, universal tova, chuqur kastryulka, kastryulka uchun bir qavatli bug' pishirgich mantiqasqoni, uzun tutqichli ixcham kastryulka, diametri 18, 24 va 30 cm bo'lgan 3ta issiqlikka chidamli oyna qopqoq. Cooper Chef idishlari qovurish, dimlash va pishirish uchun ayni muddao. Bunday idishlarda yana va yana ko'proq pishirishni xohlaysiz. Ha, albatta siz to'g'ri eshitdingiz. 3 dona oddiy, bundan tashqari kastryulka, bug' pishirgich va 1 dona yonlari tik tova va 3ta qopqoqqa ega bo'la olasiz. Bizning ajoyib taklifimizni qo'ldan boy bermang. To'plamlar soni cheklangan. Hozirroq qo'ng'iroq qiling. Bu xilma-xil taomlar 6tasi bittada Cooper Chef idishlari to'plami yordamida tez va qiyinchiliklarsiz tayyorlanganiga ishonish qiyin va bularning barchasi barcha uy bekalarini quvontiradigan firmaning chiroyli qutisida. Cooper Chef to'plami sarpo, tug'ilgan kun yoki to'yga eng zo'r sovg'a bo'ladi. Cooper Chef kastryulkalari zanglamaydigan temirdan yasalgan mustahkam asosga ega. U plitadan chiqayotgan issiqlikni bir maromda taqsimlaydi va 30% tezroq qizib boradi. Taomlaringizni malakali oshpazdek tez pishiring. Cooper Chef universal tovadagi tuxumga e'tibor bering. Bir tomchi yog'siz qovurilyapti. Ovqatingiz yopishib qolmaydi. Uni faqat salfetka bilan artib chiqsak kifoya va tovamiz yana yangidek. Ajoyib! Katta tovada siz hatto eng katta oila uchun ham nonushta yoki tushlikni tayyorlashingiz mumkin. Bu uchun teshiklari bo'lgan issiqlikka chidamli oyna qopqoqlar bu to'plamni mukammal to'ldiradi. Bu idishlarda taom tayyorlashdan zavqlaning va oilangizni mazali va sog'lom taomlar bilan bahramand eting. Bu to'plam gazli, elektr yoki induksion plitalar kabi har qanday plitalar uchun mos keladi. Maxsus shakli tufayli idishlarni metal tutqichlaridan ushlash oson. Tutqichlar qizib ketmaydi. Ular tovaga mahkam o'rnatilgan. Metal tutqichlari tufayli siz har qanday tovani bemalol duxovkaga qo'yib, taomingizni mukammal darajaga yetkazishingiz mumkin. Keramika qoplamasi ovqatning tagiga olishiga yo'l qo'ymaydi va siz Cooper Chef idishlarini hech qanday tozalash vositalarisiz osongina yuvishingiz mumkin. Bir zumda bu idishlar juda toza bo'ladi. Cooper Chef oshxona to'plami sarpo, tug'ilgan kun yoki to'yga eng zo'r sovg'a bo'ladi. 6tasi bittada Cooper Chef idish tovoq to'plami yordamida biz tayyorlagan barcha taomlarga bir qarang. Qiymali galupsi va dolma, shirin kulcha, pirog, qozon kabob, mastava, osh, somsa, siz xohlagan har qanday taom. Yaxshi idish tovoq
oila obrosi va farovonlik ramzidir. Cooper Chef idish tovoqlari sizning oshxonangizni qanday bezatadi? Bir tasavvur qiling. Asl mis rangidagi idishlar oshxonangizga o'ziga xos ko'rk qo'shadi. Mehmonlaringiz esa sizning ajoyib didingizga doim havas qiladi. Yangi 6-tasi bittada Cooper Chef keramika bilan qoplangan yangi idish tovoqlar lineykasi oshxonangizni hashamatli bezagidir. To'plamlar soni cheklangan. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va 6-tasi bittada Cooper Chef to'plamiga juda arzon narxda buyurtma bering. Bizning ajoyib taklifimizni qo'ldan boy bermang. Telefon orqali buyurtma bering yoki do'konlarimizdan buyurtmangizni olib keting. Telefon orqali bizning saytimizga 3w.hopshop.uz yoki Telegram kanalimizga tashrif buyuring va albatta siz o'zingiz yoqtirgan mahsulotni topasiz.